Assalomu alaykum, hurmatli Granit mebel obunachilari. Ko'rib turgan mebellaringizni Buxoro viloyati Kogon tumaniga o'rnatib oldik. Mebelimiz турецкий кожаный firmani akril materialdan yasadik. Pagana metrdan narxlari 3 200 ming so'mdan yasayapmiz. 3 200 ming so'mning ichida mana bunaqa pichoq набор lari bor, bu yoqdan ko'rsatib qo'yasizda. Mana bunaqa pichoq набор lari, раковина смеситель lari bor. Zo'r mebel logotiplarida mana shunaqa каленый oynalar o'rnatib beryapmiz. Бытовой texnikalarga keladigan bo'lsak, бытовой texnikalarni 1 million so'mdan o'rnatib beryapmiz. Har bitta uyga borgan paytimizda ham aytamiz, yo YouTube'larga ham aytib boryapmiz buni. Buni отдельно narx hisoblanadi. Misol, mebel ichiga отдельно qo'shilib ketmaydi, birga qo'shilib ketmaydi. Отдельно pul hisoblanadi bunga. Keyin kimga agar shunaqa mebellar kerak bo'ladigan bo'lsa, pastda nomerlarimiz bor. Bizda O'zbekiston Respublikasi bo'yicha yetkazib berish, o'rnatib berish xizmatlari mutlaqo bepul. Uyingizga boriladi, 3D formatlarda maketlar tayyorlab beriladi. Qolgan narsalarni o'sha yerda gaplashib olamiz. Hammaga rahmat. Garant mebelni kuzatishda davom etinglar. Salomat bo'ling.